o'rinbosari Sherzod Bahronovni taklif etamiz. Shashlikka boshqacha qarsak bo'lish kerakmi? G'izdivon shashligi. Shu o'rinda G'izdivon shashliklari festivali orqa tomonda davom etmoqda. Eslatib o'tamiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Hurmatli bugungi tadbir ishtirokchilari, avvalo sizlarni mana G'izdivon tumanidagi bo'layotgan bir ulug' bayramimiz, aziz bayramimiz, mustaqillik bayramimiz shodiyonalari bilan yana bir marta muborakbod etamiz. Avvalo men qisqacha bu narsaga to'xtalib o'tmoqchiman. Mana tumanimiz hokimlari Sherstakani o'zlarining tashabbuslari bilan mana shu G'izdivon shashligi umuman Buxoro viloyatida birinchi marta geografik ko'rsatkich sifatida mana shu G'izdivon shashligi ro'yxatdan o'tdi Sherstaka. Bu degani G'izdivon shashligini haqiqiy yuridik jihatdan maqomi mustahkamlandi. Bu ham bir mustaqilligimizni bir natijasi deb o'ylaymiz. Yurtboshimizni olib borayotgan siyosatlari, qolaversa intellektual mulk sohasida bo'layotgan o'zgarishlar Sherstaka mana shu o'zgarishlarni menimcha bir natijasi deb o'ylaymiz. Sababi albatta, sababi bu narsa geografik ko'rsatish deganda mana shu tovar sifatida yo'qsa mana shu G'izdivon ishligini kelib chiqqan haqiqiy maqomni G'izdivon degan demak sifatda beradi yoki belgilaydi. Shu uchun biz Adliya vazirligi rahbariyati nomidan yana bir marta tabriklab biz mana shu geografik ko'rsatkich ni huquqiy himoya qilishni vakolatli idorasi va adliya organlari. Biz yana qo'ldan kelgancha Sherstaka siz bilan hamkorlikda men o'ylaymanki G'izdivonda bundan tashqari o'ziga xos geografik ko'rsatkich sifatida ro'yxatdan o'tadigan mahsulotlar va xizmatlar juda ham ko'p. Shuning uchun bu hal boshlanishi deb o'ylayman. Sizning tashabbusingiz bilan yana ko'plab G'izdivonni o'ziga xosliklarini ro'yxatdan o'tkazib mana shu G'izdivonliklarni men o'ylaymanki xursand qiladigan hali voqealar oldimizda turibdi. Shu uchun G'izdivonliklarni mana shu guvohnoma bilan yana bir marta tabriklab bu guvohnomani egasi G'izdivon tuman hokimligiga men tantanani topshirmoqchiman. Davomiy qarsaklar bo'lsin. Hali respublika bo'ylab 100 ga yaqin shashlik turlari bo'lsa, G'izdivonga 1000 ga yaqin shashlik turlari bor. Shu uchun biz har qancha haqlimiz. G'izdivon shashlik brendi uchun alohida davomiy qarsaklar bo'lsin. Avvalo buni xursandchiligi boshqa xil. Qaranglar. Qayerga borsa G'izdivon shashlik deb yozadimi? Hamma shundaymi? Restoranlarda. Endi bu G'izdivon tuman hokimligining ruxsatisiz u nomni bizni ruxsatimizsiz hech kim hech qayerga yoza olmaydi. Mabodo G'izdivon shashliklari pishiraman desa, albatta u G'izdivondan kelib, hokimiyatdan ruxsat olib va to'lovini to'lab bu G'izdivonni G'izdivonliklardan so'rab keyin pishiradi shashlikni. Bizdan ruxsatimiz yo'q buni. Bu shu uchun bizni brend bu. Xudo xohlasa biz 3-chi renessansni farzandlarini tarbiyalasak albatta mana 4-chi davlat Hindiston oyga uchirdi-ku o'zini. Lunaxod. Nima deydi uni? Lunaxod. Ha? Kosmik kemasini jo'natdik-ku, men kecha aytdimki, biz G'izdivonliklar, albatta biz oyga yetib boramiz. Ana o'sha yerda G'izdivon shartlarini albatta pishiramiz biz o'sha yerda.